ko'p, lekin uni kiyib obzor qiladigan men yetishmayman, o'rtoqlar, vaqtim yetishmaydi desam, lekin sizga har doim chiroyli yeng kelgan fasllarimizni obzor qilib beraman, ko'rsanglar bo'ladi. Aynan hozirgi to'yga mos bo'lgan вечерний libosimiz yana kirib keldi. Yangi modelda bu safar qizlar rangini sizlar bilan bitta bo'lishaman. Qizilini qaranglar. Qanaqa asal menga jon xatlari ham shunaqa skromlik yoqdi-da. Buni kiysanglar bor, bitta bo'lasizlar. Aniq chunki men toshlarim skromlik turibdi. Xohlasanglar вечерныйga kiyinglar, xohlasanglar o'tirishlarga kiyib borsanglar ham bo'ladi menimcha. Tug'ilgan kunlarga ham kiysanglar bo'ladi. Mana shunaqa skromlik modelni kim yoqtirgan bo'lsa, Jushos Collection'ga sizlar uchun olib kelib qo'ydik. Bemalol shunaqa 3 xil rangda xarid qilsanglar bo'ladi. Narxlari ham hamyonbop narxida. Narxini bilish uchun kommentariyada plyus belgisini qoldiring.